hali ham bir to'xtamga kela olmagan abituriyentlar diqqatiga. Muvaffaqiyatning eng muhim omili o'z sohasining yetuk mutaxassisi bo'lishdir. Yutug'ingiz va kelajagingiz uchun oliy ta'lim muassasasini to'g'ri tanlash juda zarur. Bu borada Termiz Davlat Universiteti bo'lajak professionallar uchun to'g'ri tanlov. Respublikamizdagi yetakchi oliygohlardan biri bo'lgan Termiz Davlat Universiteti taklif etayotgan zamonaviy ta'lim yo'nalishlari siz uchun ayni muddaodir. Yuqori malakali kadrlar tayyorlash oliy o'quv yurtining asosiy maqsadlaridan biridir. O'z qobiliyat va qiziqishlaringizga mos yo'nalishlarni aynan Termiz Davlat Universitetida topa olasiz. Unutmang, to'g'ri tanlov kelajakka sarmoya demak. Termiz Davlat Universiteti, zamonaviy bilim va yuksak muvaffaqiyatlar eshigi.